bo'lgan, suv ichib yashnagan bo'ston. Tamaddun o'chog'i, ma'rifat yurti, bu mening vatanim, hur O'zbekiston. Tingla, ovoz berar qadim Samarqand, olis ajdodlarning kechmishlaridan. Tingla, naql boshlar ko'hna Registon, olam bilan odam haqida doston. Yo'qlikni sukunat o'rab yotardim, zulmatda na quyosh, na oy yonardi. Dedi Qodir Mavlo, charaqlab nur yondi, yaraldi dunyo. Jaraldi kun va tun, zamin samo, ayrıldı ilk marta oq bilan qaro. Nurdan 18 ming olam yaraldi, olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod, birdan harakatga keldi mavjudot. Sí, sí tiene capacidad. Tamiriy diyori qadimiy Misr, ona Nil suvidan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksak betakror, shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladi, tarix bitigini yoza boshladi. Ummonlar ortidan ayni o'sha dam Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar, chekildi devoriy surat naqshlar. So'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kun chiqarda Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi, tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatu birinchi doston. Xuanxe va Yanzi, ikki suvajdar, Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf etdi, kitob chop etdi, kompas bilan chinni yaratdi inson. Si no lo sabes. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat, yuksaldi falsafa, jahd, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre Dame hayrat misoli. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor, bamisli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur, qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat tillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlarin nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi,
bir doston erur. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur. Haq so'zin kutardi g'arbu sharq ilhaq. Toy nuri dunyoni qilganida g'arq. Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi, Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal, ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir, har biri komillik uchun urug'dir. Aflotun, Arastu, Batlemus bilan tutashdi Zardushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Bog'tar tuprog'ida birlashdi jahon, g'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dun, qushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Ese cine que nos enseñó el chico de dinero. Era uno de los ricos. Buyuk ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida suv tikiladi qalb. Chin-u Rumga ko'prik bo'ldi Samarqand.